Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan to'xtang, to'xtang, to'xtang. Mana, mana. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Irtishok. Mana nihoyat skinimni topdim. Ё-моё! Felix, qayerdan kelding sen? Senga gapiryapman. Ha, power emasmi? Topdim. Bar, man topib oldim. Unda bugun videomizda baza qurmoqchimiz, survival qilamiz va Felix bizga qo'shildi. Qayerdandir keldi. Mayli, unda videoni boshladik. To'xtang. Go do'stlar, mana qo'y topdik. Bo'ldi, mana uchta jum bo'ldi. Ketdi, yur, daraxt chopshi. Bu yoqqa yur, bu yoqqa, bu yoqqa. Daraxt chopish uchun narsa kerak. Bu Ketdi. Qorni ochdi, qorni ochdi. Olsam? Daraxt chop deyapsanmi? Chop, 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 chop. Qanaqa rangidan? Unaqasida man chopyapman, oq chopma. Yes. Chop desiz. Manikini chopma, boshqasini chopma. Sabr qilish kerak odam. Ha, sabr qilish. Ko'p chopmasang ham bo'ladi. 10 ta chop. O'nta, yetar. O'nta. Bo'ladi. Do'stlar, hozir sizlarga zonasi ko'rsam o'rgataman. Ha. Masalan, mana shuni qilinglar, shuni o'zi survivalga kerak bo'ladi. Tezlik bilan yasaysizlar, krovatdan Aziz do'stlar, yasanglar. Obuna bo'lmayapsizlar. Shu obunachi kelmayapti. O'tgan videomizda 10 tam like keldi. Menga Obunachi obunachi kelmadi. kelmadi. Qaytib ketdi, lekin kelmadi, aziz do'stlar. Mana Felix 1K. Do'stlar, o'tgan videoda ko'rsatyapman. Obuna Felix bo'lyapman. 1K. Kuchukcha Felix 1K midi? Ha. Kuchukcha Felix 1K. F katta, qolgani kichkina. Eshitib chopding. Oz chop bo'ling. Oz do'stlar chop bo'ling. Do'stlar, chop bo'lganda anaqa Felix chaqiryapti, lava topdim deb. Qani lava? Mana baxya, ey. Qipsan. Yo'q, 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 sog' qoldi, sog' qoldi. Easy. Ё-моё. Lava bor ekan do'stlar. Lava yo'qmi? Yo'q. Vuy, do'stlar, ko'ringlar, sog' qoldi tushgacha. Voy, tushib ketdi. Ket, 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 yo'q, bu yerdan ketdik. Ya, bu yoqqa qaytamiz. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Qornim ochdi do'stlar. Вообще qornim ochdi. Yonimga kel, narsani ko'paytiraylik. U mob bor ekan. Tez, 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 tez. To'ta, to'ta, men narsa yasab olayman. Bilet. Tez, tez. Qo'y ekan. Cho'chqa ekan u. Cho'chqani o'ldirib yuribman-da. Menga qara, yo'q, yuzi qanaqa buni? Menga qara, darajaga. Cho'chqani go'shti qorani. Qo'y, Qor, o'laman. Yeyishga ilojim yo'q, o'lib ketaman. Man gapirmanglar, kompyuterga yozmanglar do'stlar, unaqa demanglar. Qorni och turibdi, o'zinglar ham ko'rasiz. Yonimga kel, yon, o, ana topdim, topdim, mol topdim. Yonimga kel, sandiq qo'yib qo'ygan, o'shani yoniga bor. Ha, sabr qilib turaylik. O, ana ikkita ekan. Qornim och judayam, Katta sandiq qo'yib ketdingmi? O'shda tirilgan joylarimiz yonida. Daraxt chopgan joyimda. Cho'chqa. Cho'chqani o'ldirma. Qorni ochmi? Ana, sen topdim, Mana maka. topdim. U maniki. Maka, mana. Maniki. O, go'shni menga ber, go'shni. Mani urma. Uzr, uzr. Arshak, men ham qornim ochib ketdi, menga ham ber. O, o'ldirib beraman. O'ldir ana orqada. Ana, o, vuy, блядь. Ko'paytiramiz, bo'ldi bu. Ovqat yema, yema, ko'paytiramiz. Yur. Ata bitta. Yema, ko'paytiramiz. 64 ta qilib beraman. Yema. Bu yoqqa, sandiqqa kel, sandiqqa kel, sandiqqa kel. Ketyapman. Kelyapsanmi? Shu joyini qaranglar do'stlar. Ko'p joy turibdi-ya. Ha, bitta yo'q. Hech nima yo'q, ichini ochib tur. Ichini och. Ichiga tosh tashladim. Tosh. Olib qo'y, olib qo'y. Olib qo'y, olib qo'y. Olib qo'yapsanmi? Do'stlar, ko'rdingmi? Bir stak bo'lib ketdi. Bir stak hali bo'lmadi. Bo'ldi, qolgan hammasi senga, hammasi senga. Ol hammasini. Men yana jicha tash qo'ydim, 10 ta tash qo'ydim. Ol. Oldingmi? Jum tashladim, olib qo'y. Jum tashlamadim hali. Tashladim, o. Mana oldim, mana shu. Olib qo'y. Anaqa degan ter. Mol teri. Olib qo'y. Hammasini tashi. Ko'cha ko'payib ketdimi? Ko'payapti. Ko'proq kerak-da. 25 tami? Aslaha yasab olasan-a? Bo'ldi. Yetadi menga. Nechta bo'ldi senda? Yetarlicha bo'ldi. Daraxt ham tashi, ovqat tashi, ovqat, ovqat chiqdi. Tasha ovqatni. Hammasini tasha. Ovqat. Tashlayapsanmi? Olib qo'yib, olib qo'yib, olib qo'yib, olib qo'yib, olib qo'yib. Beshtani hech oshmadi, bo'ldi. Ha, tasha, tasha. Hozir olib olaylik, do'stlar. Do'stlar, ana qilib bo'ldik hammasini. Hozir sizlarga ko'rsataymi? Tana olmaysizlar. What the heck? Ko'ryapsizlarmi? Aslihali bo'lib oldik. Давай, ketdik. Давай, endi nima? Kech tushibdi. Uxla, divan, divan yo'qmi senda? Yo'q, menda ham yo'qda. Ko'rib ko'rsatamiz. Olib qo'y, olib qo'y. Bo'ldi. Ha, bo'ldi, bitta yetadi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Qo'y, uxla, uxla. To'xta, menga ham qo'yib yubor. Uxladim, uxla, o'zingda boru. Hozir, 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 do'stlar, hozir. Hozir, bo'l, bo'l, bo'l. Massani qo'yish, Uxladim, qo'ysanchi. Блядь. Massani. Кровать ko'payib ketdi, sandiqda ko'p rosa. Bo'ldi, кровать turib turaversan, hozir bizga xabar kerak kerak emas. emas. Ha, кровать lar turib turaversan, bizga hozir kerak emas. Men ketdim, bolta cho'p anaqa qilib kelay, o'tin. Yo, bo'ldi, ketamiz bu yerdan. Ol narsa. Кровать ol. Oldingmi? Кровать ingni ol. Biz ketdik, do'stlar. Temir topishimiz kerak edi. Kon top, kon. Temir topsak, full броня bo'lardik. Temir rosa ko'p joyi bilaman. Ha, ketdik. Oy, endi anaqa dongalar Ha, orqasida. ketdik, u yoqqa qushni topardik. Bu yoqqami, bu yoqqami? O'sha donga tarafga yuraylik. Mana shu yoqqa. G'orlarga borish kerak, ha, U mol kerak emas. Ya, mol. O'zimiz full броня bo'lganmiz, kerisini go'shtimiz ham Ammo bor. lekin men tez yurolmayapman. Ovqatga ikki marta bosib ol. Bo'ldi, kelyapsanmi? Do'stlar. Uni kon topdim. Va, konni. Kon, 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 kon. Давай, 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 yugur. Ko'mir bo'lsa zo'r bo'lardi. Kon emas, lekin oddiy ekan. Katta katta g'orlarga Yo'q. kirish kerak edi. Zo'r bo'ladi. Bitta Herobrine. Ketdi, ketdi, ketdi. Ya, konmaskan. Zo'r joylar ekan. Ovqat ye. Ovqatim bor, hozir qornim Ey, to'q. yer, yer, yer. U mana O, bitta jonim kam qolibdi. Yo'qmi, g'alati joy ekan bu yerda. Kelyapsanmi orqamdan? Ha. Do'stlar! Voy, блядь, qishloq topib oldim. Серьезно? Yo'q, Kon ham topdim. qishloqqami? Qishloq ham, kon ham topdim. Man, блядь, do'stlar. Ishonmayapsizlar, a? Bunaqasi bo'lishi mumkin. Ha, setni nomi 1 dan 9 gacha yozdim. Voy, блядь, kon ham dahshat ekan. Jahon topib bormi, men topaman. Voy, блядь, kelyapsanmi? Hozir tur, Yusuf, kelib olsin mana shu yoqqa. Do'stlar, yomon xabarim bordi. Do'stim ketib qoldi. Chiqib ketdi, зарядка si tugabdi. Endi videoni o'zimiz yorug' olaylik desam, zerikaman-da. Mayli, keyingi qismlarda chiqadi. Torta jicha survival qilamiz. Mayli. Lekin do'stim ketib qolgan yomon bo'lib qoldi, lekin pizziz joy topdim, temir bor ekan. Qarasam tushib ketay dedim, lava, lekin dahshat qishloq topib olganman. Mana, ko'ryapsanmi? Qishloqqa. Yolg'on gapirmayapman. 1 dan 9ga taxmin yozganda men ketdik, qishloq topib oldik. Ishonmasanglar, kirib ko'rdim. Vau, lekin dahshat ekan qishloq. Bunaqa set man topaman-da, bunaqa. Lekin omadim qoladi. May. Bo'lsa may. May, may deymiz. Makka pechkani qo'yay. Ichiga go'sht solaman. Bitta, ikkita ko'mir bor. Bu yoqqa ham go'sht solaman. Bitta qo'yaman. Bu yoqqa ham bitta qo'yaman. Bu yoqqa ham bitta. Bu yerga yarmini, bu yerga hammasini. Bu yerga ko'mir yetmashi mumkin. Mayli, do'stlar. Zo'r qildik lekin. Hammasi zo'r. Mani kunim deyman, omadli kuni. Bor, topdik, hammasi bor. Ana, chiroyli joy ekan, do'stlar. Shu joy boshida. Hakelim qolmabdi. Ko'mir ham ishlatib yubordim. Ko'mir ketgan ekan. Mana shu ko'mir olib. Ichiga. Keyin videolarda mana chiqadi. Mana shu joydan davom ettiramiz, do'stlar. Tushib ketdim. Tushib ketdim. Nega ham tushib ketaman, ha? Bo'pti. Ana do'stlar. Вообще zo'r bo'ldi. Bitta pak yasab oldik. Ana do'stlar. Mana bu qismi tugadi. Keyingi qismi xuddi shu joydan davom ettiramiz do'stlar mana. Bo'lmasa do'stlar obuna bo'lib qo'yinglar. Biz 1,5K bo'lishimiz kerak. Hozir obunachi 1060 deydi. Iltimos obuna bo'linglar. Shunda hech nima bo'lmaydi. Ertaga tug'ilgan kunimga. Endi tug'ilgan kunimga endi anaqa sovg'a bo'lsin, xo'pmi do'stlar? Shunda bitta like paq, bitta obuna paq deb bitta bosib qo'ng'iroqcha bilan bosib qo'ysa, uni hech nima bo'lmaydi do'stlar. Mayli, keyingi qismlarda Felix chiqadi. Xayr do'stlar, obuna va like, kommentariyaga yozinglar chiqsin. Xayr.